Yolg'on gapirish gunoh ekanligini bilaman, lekin kimdandir eshitgan gapni gapirsak va agar u yolg'on bo'lsa-yu, biz uning yolg'onligini bilmagan holda boshqalarga ham aytsak-chi, u holda ham gunoh yoziladimi? Birovdan eshitgan gapni eshitish bilan tekshirmasdan, aniqlamasdan gapiraverish islom nuqtai nazaridan durust emas. Gapni eshitish bilan haqiqatini surishtirmasdan, gapiruvchini kim ekanligini surishtirmasdan, gapning haqiqatini surishtirmasdan odamlarning ichida gapirib yurish albatta gunoh hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan birida aytadilarki, kafalil mar'i kaziban au isman an yaqula ma sami'a. Eshitgan narsasini indamay gapirib, ya'ni birovlarga gapirib yurishni o'zi gunohga kifoya qiladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday holatlarni bayon qilaroq aytganki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey iymon keltirganlar, sizlarga bir fosiq kishi xabar keltirsa, uni tekshirib ko'ringlar, degan Alloh taolo. Fosiq kishi degani bu yerda o'zingiz kimligini bilmaydigan kishi. Rostgo'ymi, yolg'onchimi, haqiqatchimi, aldamchimi bilmaysiz. Bir odam kelib, bir xabarni aytdi. Bir odam xabarni aytdi deb hamma yoqqa gap tarqatib yuborishdan oldin, demak, o'sha odam kim, xabari qayerdan, kimdan eshitdi, buni tagi bor gapmi o'zi, yo'qmi, so'rab surishtirib, bilib keyin boshqalarga aytish kerak. Hozirgi kundagi ko'pgina muammolar, kishilarning ortasidagi kelishmovchiliklar, jamiyatdagi tushunmovchiliklar, birovni hech qanday sababsiz obro'larini to'kish holatlari ayni shu oyat va hadislarga amal qilmasligimizdan kelib chiqadi. Mujarrad bir gapni eshitdimi, darrov unga yana o'zi bir ikkitani qo'shib gapirishga shoshilish ko'pchilikni odatiga aylanib qolgan. Aslida esa o'rganib chiqqanimizdek, bir xabarni eshitgandan keyin uni manbasini, kimdan aytilayotganligini, kim aytganligini va boshqa taraflarini so'rab surishtirib, rostligiga, to'g'riligiga ishonch hosil qilgandan keyin boshqalarga aytish kerak.